Yomg'ir haqida siz bilmagan faktlar. Yomg'ir osmondan tomchilar tushayotgan payt o'simliklar tepaga cho'ziladi. Aviareyslar kechiktiriladi. Mashina egalari esa ichlaridan undan xafa bo'lib ham qo'yadilar. Biroq shu bilan birga tabiatning bu hodisasi to'g'risida nimalar ma'lumligini kamdan-kam odamgina o'ylab ko'radi. Bugun sizga yomg'irga tegishli bo'lgan kamyob va juda qiziq faktlar bilan o'rtoqlashamiz. Yomg'ir tomchilari ularning tushishiga qarab asosan xarakter tezligi tufayli o'zgaradi. Bu o'z navbatida savol tug'diradi. Yomg'ir tomchilar qanchalik tez harakatlanadi? Ularning tezligi soatiga 32 kilometrgacha chiqishi ham mumkin. Hamma tomchilar ham shunday yog'maydi, albatta. Ayrim tomchilar yerga soatiga 3 kilometr tezlikda, ya'ni piyoda yurgan odamning tezligidan ham pastroq tezlikda tushadi. 1966-yilning 7-8 yanvarda Reunion orolidagi Fok-Fokda yog'ib o'tgan yomg'irda yomg'irni ko'rish istagidagi odam dunyoda topilmasa kerak. Madagaskar orolining qirg'oqlariga yaqin bo'lgan bu orolda bir sutkada 182 sm yog'ingarchilik yog'ib o'tgan. Hindistondagi Mausinramga tashrif buyuruvchilar o'zlari bilan gidrokostyum olishlariga to'g'ri keladi. Bu sayyoramizdagi eng namgarchilik ko'p joydir. Bu yerda har yili 1186 sm yog'ingarchilik yog'adi. Buning asosiy sababi shundaki, ushbu hududdagi bulutlar harakatiga Himalay tog'lari to'sqinlik qiladi. Kolumbiyadagi Kibdo shahri esa dunyodagi eng namgarchiligi ko'p shahar sanaladi. Bu yerda yiliga 900 sm yog'ingarchilik yog'adi. Yomg'ir esa bir yilda 300 kundan ko'proq yog'ib o'tadi. Kuchli yomg'ir iborasi juda bo'rttirilgan so'zlar birikmasi, chunki yomg'ir tomchisining o'rtacha og'irligi 0.2 gramga tengdir. Bu inson kiprigidan ham yengil. Agar inson yomg'ir suvini ichish mumkin ekanligini bilsa, tabiiyki, uning tarkibida nimalar borligini bilgisi keladi. Aniqlanishicha unda bakteriyalar, parazitlar, chang, ifloslar, tutun va boshqa ximikatlar bo'lishi mumkin ekan. Shuning uchun ham yomg'ir tomchilarini til bilan tutib olishga urinishdan oldin ikki barobar o'ylab ko'ring. Yomg'ir aralashtirilgan ichimlikka o'xshashini kamdan-kam odam biladi. U qor sifatida boshlanib, agar havo yetarlicha issiq bo'lsa, erib yomg'irga aylanadi. Shuningdek, gohida yomg'ir tomchilari yerga tushishdan oldin muzlab qolishga ulgursa, muzli yomg'ir, ya'ni do'l ham yog'ib turadi. Yomg'ir tomchilari yerga urilganida o'zlaridan hid chiqaradi. Bu hidni yoqimli deb bo'lmaydi. Ko'pchilik bu hidning o'ziga yarasha petrikor degan nomi borligini bilmaydi ham. Yomg'ir haqida yana nimalarni bilasiz? Izohlarda yozib qoldiring.